Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizga mana shunaqa andazalarimdan o'zidan chiqqan yoqani ko'rsatib bermoqchiman. Asosan tepa qismiga qaratam e'tiborni, chunki sizda asosiysi mana shu yoqa qismini bilish bo'ladi. Razmerini 44-razmerni tanlab oldim. Hech qanaqa asos taxlamayman. Menda har doim shunaqa asoslarim tayyor turadi. Bu old o'rta qismi va mana bu yozib qo'yganman mana. 44-inchi razmerda old yon qismi, ya'ni bokovoy prinsessa vetchka. Bizda vetchkalarni yopishga e'tiborni qaratmayman. Asosiy ishimiz yoqani, o'zidan chiqqan yoqani keltirib chiqarish hisoblanadi. Har doimkidek eng birinchi o'rinda prямой liniya chizib olaman. Buni avval ham sizga aytib o'tganman. Mana shunaqa liniyka yordamida shunchaki liniya chizib olaman. Mana va shu liniya bo'yicha andazani qo'yib olaman. E'tibor qilmaysiz, men pastroq qismini uncha ko'rsatib o'tmayman, ekranda so'myapti. Sizga yaqinroq qilib, tushunarliroq qilib olib bermoqchiman. Mana bu yon qismini ham qo'yib qo'ydim. Endi qiladigan ishimiz bizda eng kerakli joyi mana shu tepa qismi hisoblanadi. Yaxshilab e'tiboringizni qaratasiz. Manda hozir asosim xuddi shu ko'rinishda turibdi. Demak, mana buni mato chizig'i liniyasi deb nima deydi tushunsangiz, tushunadigan bo'lsangiz, tasavvur qiladigan bo'lsangiz to'g'riroq. Har doim ko'rsatib o'taman millimetrovka liniyakani. Shu yo'nalishda qo'yasiz. Mana bu vertikal chiziq bizni tepa yoqa qismimizda chizishimiz uchun, ya'ni to'g'ri chizishimiz uchun kerak bo'ladi. O'shaning uchun har doim vertikal va gorizontal chizig'idan foydalanaman. Endiki qiladigan ishimiz yoqamizni tepasiga to'g'ri chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana bunaqa liniyakadan foydalanay, tezroq ishimiz bo'lishi uchun. Mana to'g'riga 10 cm chiqasiz. E'tibor bering, mana shu chizig'ingiz ravna tursin. Shuning uchun yaqinroqdan ko'rsatishga harakat qildim. Mana buni materialga prямой qilib ketasiz, hech qanaqa andaza tayyorlash shart emas. To'g'ri chiqdim va orqaga 4 cm yuraman mana bu yoqqa qarab. Mana liniyakani ozib qo'yaman. Mana liniyakam 4 cm'da turibdi. E'tibor bergan bo'lsangiz. Mana. Men bu yoq tarafdan chizdim. E'tibor berdingizmi? Mana. Demak, bu 10 cm ekan, bu 4 cm ekan va pastga 3 cm tushamiz. Mana liniyakani qo'ydim. Va mana ravna 3 cm tushdim. Yozib qo'yaman. 3. Menimcha ko'rindi sizga. Va mana shu 3 nuqta bilan 4 nuqta burchaklarini birlashtirib qo'yaman. Mana shu tarzda. Va mana shu birlashtirgan uchimni davom etaman. Bu davom etishim meni yoqamni shirinasi nechiligiga bog'liq. Nech santimetr yoqa enini qilmoqchi bo'lsangiz, o'shanga qarab ketaverasiz. Masalan, keling, men 9 cm qilaman. E'tibor bering, 9 ni 3 mana shu yerda turish kerak 3 cm'imizga. A davom etishi qancha davom etishini farqi yo'q. Mana chizib qo'ydim. Liniyakani oldim. E'tibor berdingiz-a? Ravna mana 9 cm bo'ldi. Shunda bosib qo'yaman. Nima deydi? To'sib qo'yib qo'yaman mana mana shu yerga cho'n 9 cm. Endi yaxshilab ahamiyat bering. Mana shu nuqtamizni yelka uchi bilan birlashtirar ekanmiz. Bu nech santimetr chiqishini men bilmayman. Faqat shunchaki mana yelka uchi bilan birlashtirib qo'ydim. Ko'rdingizmi? Endi biz bilib olishimiz kerak nima bichmoqchiligimizni. Siz o'zidan chiqqan kostyum bichasizmi? O'zidan chiqqan yoqalik to'g'riroq kostyum bichasizmi? O'zidan chiqqan yoqali xalat bichasizmi? Banni xalat bichasizmi? Men bilmayman. Keling shunchaki mana shu o'zidan chiqqan yoqali xalat bichamiz, keling, shunchaki. Demak, xalatimiz zahotli bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni zahot boshqa mavzularda ham sizlarga o'tib berganman, nech santimetr o'tishi mana ko'krak orasiga bog'liq deganman. Demak, ko'krak orasi 9,5 cm va yana 9,5 cm ni belgilab, mana chizib belgilab qo'ydim.
tepadan yana 9,5 santimetr belgilaymiz. Va pastdan ham 9,5 santimetrni belgilaymiz. Endi bizani yoqamiz, bizani vaziyatimizda yoqa qayerdan qayrilishini bilib olishim kerak. Ko'krak uchidanmi, nima dedi? Mana shu ko'krak qismidanmi yoki bel qismidanmi yoki bel bilan mana bel bilan ko'krak o'rtasidanmi, men bilmayman qayerdan qayrilishini. Buni ham bilib olishimiz muhim. Chunki bu klient xohishiga ham bog'liq, o'zingiz xohishingizga ham bog'liq. Masalan, klient bila olmasa qayerdan qayrilish kerakligini yoqani o'zingiz klientga maslahat berishingiz mumkin. Keling, men shuni zahotli holat bo'lgani uchun bel qismidan tepaga 2 cm o'tib belgilaymiz. Uning uchun birinchi bel qismini topib olaman. Mana bizani bel qismimiz nasichkalar turibdi mana, e'tibor bergan bo'lsangiz. Nasichkadan to'g'ri chiqaman. Mana chizib oldim. Va mana shu nuqtani birinchi tugatib davom etib qo'yamiz. Va 2 cm e'tibor bering. 2 yoki 3 cm dedim. Keling, 3 cm. Men belni o'ziga qolib ketishini xohlayman. Ba'zida bel qismini uzunligini to'g'ri o'lchagan hisoblanasiz, biroq salgina belim pastroqqa tushadi. Men o'sha narsani belidan ozgina 2-3 cm teparoqda belbog' qismi turishini xohlayman. Chunki kak podgrudka yaqinroq tursa juda chiroyli ko'rinadi. O'shaning uchun beldan har doim 2 yoki 3 cm klient bo'yiga qarab ko'taraman. Masalan, klient uzunroq bo'yli bo'lsa 3 ko'taraman. Pastroq bo'yli bo'lsa 2 cm bemalol yetadi. Bu hozir uzun bo'yli bo'lgani uchun 3 cm ko'tardim. Endi bizni qiladigan ishimiz, e'tibor bering. Yoqamizni uchi qayerga kelib tugashini bilib oldik, mana. Mana shu chiziqqa kelib tugaydi, to'g'rimi? Endi mana shu uchiga biz mana shu shalqa yoqamizni forma berib keltirishimiz kerak. Buning uchun o'zingizdan o'zingiz keltira olmaysiz formani. Yana mana shunaqa linekaga murojaat qilasiz. Va linekani qo'yganingizda o'zi shalqani chiroylikkina qilib olib kelib beradi. Mana linekani qo'ydim. Va shunchaki chizdim. E'tibor bering, men chizgan nuqtadan salgina o'tdi. Buni atidan qildim. Nima uchunligini hozir tushuntirib beraman. Bizani yoqamiz qayrilayotganda har doim, hozir matoda ham ko'rsatib beraman sizga. Mana shu zahotimizdan 2-3 cm chiqib turish kerak tashqariga. Uning uchun men bu tarzda olib ketamiz mana. Mana qo'limiz bilan. E'tibor berdingizmi? Ozgina olib ketdim yoqani mana. Va mana shu nuqtalarni esa endi birlashtirib qo'yamiz. Yana shu lineyka yordamida birlashtiramiz. Mana shu tarzda. Va bu yog'ini qo'l bilan shunchaki forma berib chizib chiqaman. Mana bu xunniroq chizilgan formalarimni o'zingiz keyin obязательно to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Formani yaxshilab e'tibor bering. Sizni ko'ningizga o'tirmadimi, obязательно o'zgartirish imkoningiz bor. Masalan, sirozi hozir 2 ta 3 ta variant ko'rsatib ketaman. Bu hozir shunchaki bittalik yoqa, shalqa yoqa. Yoki bo'lmasa, nafaqat siz mana shu tarzda, balki mana bu tarzda ham yoqa chizishingiz mumkin mana bitta. Mana bu uji qo'sh yoqa. Mana e'tibor berdingizmi? Bu uji boshqa yoqa, mana bitta yoqa, ikkita yoqa, qo'sh yoqa deyiladi. Yoki bo'lmasa, hozir yana siz chalg'ib ketmasligingiz uchun o'chirib boshqatdan chizib ko'rsataman. Tepa qismi mana shu tarzda keladi. Mana shu tarzda. Past qismi esa burchak holatda keladi mana. Burchak. Mana e'tibor berdingizmi? Va mana shu burchak holatini salgina mana bunga nisbatan chiqazib. Mana menimcha sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yana liniyalarni sal o'chiraylik siz chalg'ib qolmasligingiz uchun. Mana. Mana shu tarzda va hokazo. Yoqani xuddi shu tarzda qilasiz. Endi bizga eng muhim bo'lgan joy kerak, ya'ni mana shu orqa
yelka o'rta qismida tikiladigan qism. Bu qism necha santimetrligini men bilmayman. Men shunchaki formula orqali keltirib chiqardim xolos. Mana shu o'lchamni obязательно o'lchashimiz kerak. Buning uchun siz andazani tasavvur qiling, materialga qo'yilgan va mana shu materialga chizdik deb. Buning uchun mana shu qismidan chok haqqini berishimiz shart. Bir berasmi, bir yarim berasmi, kim qanaqa bersa, bir santimetrdan kam berish mumkin emas. Men obichna bir santimetr beraman, ammo yangi boshlaganlar bir santimetr emas, bir yarim bering. Chunki siz hali o'zingiz yaxshi optika egamasiz, shuning uchun o'zingiz strahovka qilishingiz uchun sal ko'proq chok haqqi berganingiz ma'qul. Ko'pi ham 1.2 yoki 1.3 yoki 1.5 santimetr va o'sha necha santimetr chok haqqi bersangiz, o'shancha tikishingiz shart. 1.5 berib bir tikmang yoki 1.3 santimetr chok haqqi berib, yarim santimetr yoki 0.7 tikmang. 1.3 berdingizmi? 1.3 tikishga harakat qiling. Tasavvur qiling, xullas, mana shu nuqta bizni hozir yoqa uchimiz bo'lib turibdi va mana shu uchdan yuqori qismi bizga kerak. Bu qanaqa o'lchanadi? Bizga endi kerak bo'ladi orqa qismi. Mana orqa qismini teskari qiling, sizga yaxshiroq ko'rinadi. Mana 44-chi razmerimizni orqa qismi. Shunchaki qo'yamiz va bo'yin o'yindisini o'lchab olar ekanmiz, necha santimetrligini. Buni qanaqa qilib o'lchaymiz? Hozir ko'rsatib beraman. Liniyani shunday santimetrni mana shu tarzda qo'yasiz. Mana. Mana yelka uchidan orqa o'rtasigacha qo'ydim. 7.5 santimetr. Mana. Mana shuncha 7.5 santimetr chiqdi. Va mana shu 7.5 ni orqani sekin olib qo'yamiz. Bizga hozircha kerak emas. Kerak o'lchamni olib oldik. 7.5 santimetrni mana qo'lim uzmasdan ko'rsataman. Mana shu nuqtaga qo'yamiz. Yaxshilab ahamiyat bering mana. Chizib ko'rsataman. 7.5 santimetr. Va e'tibor bering, menda chok haqqi qolmadi, to'g'rimi? Mana shu nuqta tugab qoldi. Biz yana 1 santimetr chok haqqi uchun berish haqqimiz bor ekan. Mana. Shu joyga yaxshilab ahamiyat bering. 1 santimetr chok haqqi berdim, chunki mana 7.5 santimetr mana shu yerda tugagan edi. E'tibor berdingizmi? Yana tepaga mana bu qo'limda ko'rsataman. Chiqdim va 1 santimetr chok haqqi berdim. Endi metrni olib qo'yaman. Lineyka yordamida ahamiyat bering. Lineykani qayerdan qo'yganimda, men asos chizganimda mana bu chiziq paydo bo'lgan edi. Bu chiziq qayerdan paydo bo'lganini sizga hozir tushuntirib o'tdim. Mana shu nuqtani ikkalasini birlashtirib mana konturini yaxshiroq chizishga harakat qildim sizga ko'rinish uchun. Ko'rindi menimcha, to'g'rimi? Va mana shu nuqtani shunchaki birlashtirib qo'ying mana. Mana endi bizda yoqamizda chok haqqi ham berildi. Mana shu 1 santimetr bizda chok haqqi hisoblanadi. Endi sizga buni matoga bichib, imina mana shu joyini qanaqa qilib tikilishini ko'rsatib beraman. Azizlar, mana men hozir matoni ustiga qo'yib oldim va yana bo'ya qilgan ishimizni yana qilamiz. Buning uchun eng birinchi o'rinda endi mana materialni ochiq qismi, ya'ni oldi ochiq bo'lgani uchun ochiq qismini ochiq qismidan boshlaymiz. Buklov qismidan emas. Buning uchun mana shu chizig'dan bizni ko'krak orasi andazamizda necha edi mana. Ko'krak orasini o'lchab olamiz, 9.5 santimetr va shu 9.5 santimetrni belgilab qo'yaman. Va bu o'lchamga yoqa shalka yoqamiz uchi chiqishi uchun yana 2-2.5 santimetr qo'shib 12.5 santimetr qilib o'lchab olaman. Mana shu 12.5 santimetrni pastdan ham belgilab qo'yaman. 12.5 santimetr. Va shu yo'nalish bo'yicha liniyada birlashtirib qo'yamiz. Va buni do konca davom etaman. Har birini shunda uchastka qilib 12.5-12.5 qilib etak qismigacha birlashtirib chizib chiqamiz. Azizlar, mana 12.5 qilib chizib oldim. Endi mana shu chizuvni bo'ya ham tayyorlaganimda ko'rsatib o'tgan edim.
va shundan gorizontaliga chizib o'taman degan edim, esingizda bo'lsa. Xuddi shu tarzda mana lineyka chiziqlarining yo'nalishini topib olgan holda mana bu chiziq bizga nimaga kerakligini aytib o'tdim. Tepaga to'g'ri chiqishimiz uchun, ya'ni yoqasini chizishimiz uchun kerak dedim. Yana qaytarib eslatib o'taman. Tepaga to'g'ri 10 santimetr chiqamiz. Mana menda 10 santimetr turibdi lineyka yordamida. Buni sirasi mato ustiga qilasiz. Faqat yodingizda bo'lsin, matoni teskari tarafidan qo'yishingiz kerak. Men sizga o'rgatish bo'lgani uchun o'ngidan qo'ydim. 10 tepaga chiqdim va mana to'siq qo'yib qo'ydim. Orqaga qaratib, ya'ni oldi qismimiz orqa qismiga qaratib 4 santimetr chiqarkanmiz. Faqat lineykani to'g'ri qo'ying. Mana mana shu tarzda qo'ysangiz, lineykani liniyasi bo'ylab to'g'ri chizish imkoningiz bo'ladi. Mana ravna tursin. Yana mana shunda to'siq qo'yib qo'ying. Mana har chizganingizda to'siq qo'ying. Va pastga qarab 3 santimetr tushar ekanmiz. Mana bizani to'sig'imiz. Menimcha tushunarli deb o'ylayman. Mana endi mana shu burchidan mana shu burchini bu burchi bilan birlashtirib qo'yamiz. Undan oldin esa yoqamizni enini boya aytib o'tgan edim sizda. Andaza tayyorlaganimizcha 9 santimetr, 10 santimetr xohishimizga qarab degan edim, to'g'rimi? Keling, 9 santimetr chizib qo'yamiz. Va yana to'siq qo'yib qo'ydim. Mana. Endi mana shu burchilarni burchilar bilan birlashtirib qo'yarman. Keling, lineykani to'g'ri ushlaymiz. Agar siz millimetrovkasiga cho'ng e'tibor bersangiz, hammasi ravna chiqadi. Mana. Va 1 santimetr dedim chok haqqi. Ya'ni kim nech santimetr tiksa, o'shancha chok haqqi beradi. Iltimos, oramizda yangilar ham bo'lishi mumkin. Erinmasdan 1 santimetrdan o'lchab qiling, nech santimetr chok haqqi bermoqchi bo'lsangiz. Chunki qing'ir qishiq ketib qolishi mumkin va 1.5 santimetr berib yuborishingiz mumkin yoki va hokazo. Bu ham katta rol o'ynaydi. Keyingi qiladigan ishimiz, keling birinchi yoqani tugatib qo'yamiz va keyin shalka yoqamizga o'tamiz. Uning uchun boya ham aytib o'tdim sizga va yanada bir marta o'zimizga uvering bo'lishimiz uchun yoqani o'lchab olamiz deb aytdim. Boya ham aytib o'tganimdek, yoqa 7.5 santimetr. Bu tayyor holati. Demak, chok haqqidan tashqari dedim, 7.5 santimetr qo'yamiz mana. Xuddi boyagidaqa ish chiqdi, to'g'rimi? Matoda ham, chunki hammasini bir xil qilsangiz, bir xil chiqadi. Va mana shu nuqtamizda chok haqqi mana 7 metr turibdi, 1 santimetr. Tepaga shuning uchun chiqamiz. Mana tepaga chiqdim. Uzr, sizga ko'rinmagan bo'lsa. Mana tepaga chiqdim va 1 santimetr chok haqqi berdim. Va shu chok haqqini shu liniya bo'yicha lineyka yordamida berib o'taman. Mana. Mana bizani chok haqqimiz. Endi qiladigan ishimiz esa yoqamizni formasini berib olish. Boya aytib o'tdim sizga, bel chizig'iga cho'p kelamiz deb, ya'ni bel chizig'ini nasechkalab bo'ylab to'g'ri chiqib olaman. Mana. 10, mana bu shu nech santimetr bo'lsa dedim, shuni qo'yamiz dedim. To'g'rimi? Mana bizda 9.5 santimetr qo'yib oldim. Va mana shu chiziqdan dedim 2 santimetr yoki 3 santimetr o'taman tepaga dedim. Mana to'g'ri chiqib 3 santimetr o'tamiz. Mana shu 3 santimetr bizani yoqamizni tugallangan joyi hisoblanadi. Buning uchun kim qanaqa xohlasa farqi yo'q. Xohlang lineyka yordamida, xohlang qo'lingiz bilan forma berishingiz mumkin. Men to'g'risi qo'limda forma beraman, chunki lineyka ham farqi yo'q. Ko'p ishlaganingizdan keyin ja shart bo'lmay qoladi. Shunaqa o'zingiz xohishingizga qarab, mana shunda forma berishingiz mumkin. Mana. Yana boshqatdan chizib ko'rsataman. Yaxshiroq, tiniqroq ko'rinish uchun. Mana bizani mana shu joyga nasechka berishingiz shart. Va mana bu qismini esa davom etamiz pastgacha.
Çünkü bu bizde oje etek kısmıga qarab ulanıp ketadi. Azizler, mana vaziyatimda hozir mana e'tibor bering. Materialim trikotaj bo'lgani uchun mana kusodini olib ko'rsatishim mumkin. Trikotaj 2 HB lycra bo'lgani uchun mana chizilishi bor, to'g'rimi? Buni ko'pchilik tikuvchilarimiz bilishadi. Erkin asos bo'yicha bichmoqchiman, ya'ni vitichkasini tikishimiz shart emas. Yodingizda bo'lsin, asosan trikotajlarda vitichka tikmaydi. Tikilmaydi, ya'ni erkin asos bo'yicha olib ketilinadi. Men buni sizga erkin asosni ham boshqa vaqt o'tib beraman. Asosiy mavzumiz yoqaga qaratilgani uchun bu mavzuga unchalik to'xtalib o'tmadim va o'z yo'nalishim bo'ylab erkin asos bo'yicha shunda olib bichib ketdim. Mana shu yerdan yana ozgina 1 sm chuqurroq qilib olaman. Mana xuddi shu tarzda. Azizlar, xuddi shu o'rinda sizga aytib o'tmoqchiman. Masalan, kostyumni, ko'ynemi, libosimni mana shu andaza bo'yicha bichmoqchi bo'lganingizda, orqa qismini, bo'yini hech qachon yelkadan pastga qarab o'lchamaysiz. Ya'ni mana bu tarzda. Mana shu tarzda orqasiga qarab o'lchamaysiz. Agar siz old qismidan boshlagan bo'lsangiz, oldini o'lchaysiz. Masalan, men vaziyatimda 64 sm bo'lgan. Mana ko'rsatib o'taman. Bu shunchaki sizga o'rgatish uchun bo'lgani uchun 64 sm. Buni xalat deb aytdim, ammo xalatga mo'ljallab zaxot xalat qilganimiz bilan bu uzunligini kaltaroq qildim sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Chunki o'rganish uchun, sizlarga o'rgatish uchun bo'lgani uchun to'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman. Xalat hech qachon 64 bo'lmaydi, tushuntirmoqchi bo'lgan narsam. Bu uzunligini yelka uchidan mana sizga yaxshiroq tushunarli bo'lsin. Yelka uchidan xuddi mana shu tarzda 64 o'lchaysiz va orqa qismini olishingiz uchun yodingizda bo'lsin, nasechkasi, bel nasechkasidan yana pastgacha o'lchaysiz. 20,5 sm bo'lib turibdi. Hozir matoni qo'yaman va orqasini 20,5 sm o'lchayman. Shun bilan mana andazam to'g'ri hisoblanadi. Azizlar, men hozir materialga mana qo'yib qo'ydim. Orqa qismini, ammo bilmayman qancha santimetr bo'y uzunligini berilishini. Birinchi navbatda tekshirib olaman. Orqa o'rta qismi to'g'ri qo'yildimi? Millimetrovkasigacha ravna turish kerak mana. E'tibor bering mana tepa va past qismi millimetrovkasigacha ravna chok buklovda turishi shart va yon bokovoy qismlarni ham to'g'rilab olaman. E'tibor bering, bel nasechkasi menda har doim ravna keladi. O'shaning uchun shunchaki metka berib qo'ydim. Yodingizda bo'lsa, matoni ustki qismidan bermaysiz. Bu melochkada chizsangiz ketmasligini oldingi videolarimda aytib o'tganman. Endi orqa kengligini shunchaki tekshirib ko'rasiz, chunki bu andaza standart andaza, ya'ni razmerlari standart bo'yicha olingan. 44-chi razmerdagi klient o'lchagan bo'lasiz, o'lchovlari sizda bo'ladi. Razmerini shunchaki tekshirasiz. Manda 36 edi orqasi, 1 sm chok haqqi beraman. 1 sm. Proymalari avtomatik tarzda o'zi chiqqan formula orqali hammasi ravna to'g'ri keladi. Mana xuddi shu tarzda yon choklarini beramiz, ammo lekin bu uzunligini men bilmayman. Boya aytib o'tganimdek, bel qismidan dedim 25 sm. Mana e'tibor berdingizmi? 25, bu yoq tarafidan ham 25 sm. Mana. O'shanda har tarafidan 25 qalasiz erinmasdan, hammasi ravna-ravna chiqishi shart va lineyka yordamida birlashtirib qo'yasiz. Mana. Va yon qismlarini ham xuddi shu tarzda birlashtirib qo'yasiz. Va beliga nasechkasini belgilab turib 3 sm tepaga o'tib
Necha chiqa berib qo'yasiz? Chunki biz zahotli xalat qilganimiz uchun tippaga 3 cm o'tib birlashtirib qo'ygan edik. Eng katta e'tiboringizni qaratadigan joyga keldim. Yelka qismlariga ham 1 cm'dan chok haqqi berishingiz shart. Men yana aytib o'taman, naglaz beraman. 1 cm naglaz beraman. Siz bitta-bitta o'lchab bering, agar yangi bo'lsangiz boramizda. Yana yaxshiroq tushunishingiz kerak bo'lgan eng muhim masala, yodingizda bo'lsin. 1 cm'ga yoki 0,3 cm'ga ham mana shu qing'ir qishiq bo'lib ketish kerak emas. Mana ravna turish kerak, mana shu stik-stikiga to'g'ri kelish kerak va 1 cm'dan chok haqqi berishingiz shart. Hali sizga yoqalik mavzular ko'p o'tib beraman. Yana ham yaxshiroq chuqurroq tushunasiz. Mana shu orqa o'rta qismiga, orqa uyilishiga har doim yoqa qilmoqchi bo'lganingizda 1 cm chok haqqi bering. Mana endi bichib olsak ham bo'ladi. Orqa o'rta qismiga nasechka berishingiz shart. Mana shu tarzda. Mana shunaqa qilib bizani orqa qismimiz tayyor. Mana bu esa bizda old qismi. E'tibor bering, nasechkani qo'lingizga qo'ygan holatingizda yoqani qayring. Yoki bo'lmasa, keling lineyka qo'yib qo'yamiz. Mana shu tarzda lineyka qo'yib qo'ydim. Mana nasechkamiz ko'ringan bo'lsa, mana nasechka va yelka uchiga qo'ydim. Yoqani shunchaki qayramiz. Mana bizani shalka yoqamiz, mana shunaqa tarzda bo'ladi. Hozir lineykani sal tushiraman va yoqani mana bundoq qilsiz. Mana buni hozir orqa o'rta qismiga tikiladi. Shu tarzda yoqa qismimiz tayyor. Mana bir qavat qilib ko'rsatsam yaxshiroq tushunarli sizga. Mato ikki xil bo'lgani uchun tushunarli bo'ladi. Azizlar, yana bir narsa. Har doim shalka yoqa qilganingizda bizda eng muhim kerakli bo'lgan mavzu, e'tibor bergan bo'lsangiz, hozir qayirganimda yoqa tashqariga qayrab qayriladi, to'g'rimi? Uning uchun bizni o'ng tarafimiz avtomatik tarzda teskari tarafga tushib qoladi. O'shaning uchun hozir men sizga padbord olish mavzusini ham sразу o'tib beraman. Padbord olish uchun bizga mana shunaqa bir qavat yetadi. Buning uchun yelka qismidan 2 cm o'tamiz. Mana 2 cm o'tib belgiladim. Va biz zahot haqqi necha bergan bo'lsak, o'shancha o'tasiz. Bizani vaziyatimizda 10 cm. To'g'rimi? O'shanda 11 cm qilib olaman. 1 cm chok haqqi uchun berib, mana. Va mana shu chiziqlarni birlashtirib qo'yaman lineyka yordamida. Va mana shu pastgachon do konca ketadi. Mana shu qismini hozir asosiy materialdan bichib olishim kerak. Mana bu qismiga sizga chizib ko'rsatgan edim. Yon atroflari mana bizga aniq, yonlarini birinchi o'zidaki qilib qirqib olaman. Hamma yog'ini mana shu chiziq bo'ylab. Hozir shu ishni qilaman. O'shanda azizlar, mana bizda mana shu holatda bo'lib qoldi. Mana menda qilib ko'rsataman. 2 qavat demak, padbord, 2 qavat asosiy materialimiz. Mana endi padbordni, yelka qismini bir-biriga ulayman. Asosiy asosimizni, yelka qismini bir-biriga ulayman va bularni ochib, mana bu tarzda ochganimdan so'ng, hozir tikish texnologiyasini ham ko'rsatib o'taman sizga. Mana ochib olganimdan so'ng padbordimni. Keling yaxshi tikib ko'rsataman. Azizlar, e'tibor bering, men sразу tikib dazmol qilib oldim. Mana o'rta qismini ochib tik
kip dazmol açıp dazmollanadı ve bu hazır bizde asosiy kısmımız mana yoyib ko'rsataman. Eng birinchi qilgan ishim yelka qismini shunchaki tikib oldim. Va ustidagi patbordni ham xuddi shu tarzda tikib dazmol qilib oldim mana. Va buni esa mana bu tarzda qo'yamiz. Choklarini chokkaga qo'yasiz. Mana chokka chokkaga tikishi shart mana. A orqa qolgan joylari esa avtomatik tarzda bir xil keladi o'zi mana. Yana aytib o'tishim kerakki, aslida bu patbord qismimizga polnosti xuddi shu holat qanaqa razmerda bo'lsa, dublering yopishtirib olishim kerak edi. Agar bu klassik kostyum, plash, palto va hokazo bo'lsa, mana vaziyatimda bu trikotajdan xalat mavzusida bichganim uchun xalatlar uchun patbord patbordiga dublering yoki flizelin yopishtirish umuman shart emas. O'shaning uchun bemalol biz dublering, biz flizelin ishlashingiz mumkin. Endi mana shu joydan e'tibor bering. Mana shu joydan bulavka xohlasangiz qadab qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz o'zingizga ishonchingiz shu turishda baribir ham bulavka qadashingiz maslahat beraman. Shu yo'nalish bo'yicha 1 sm'dan do konsa tikib ketasiz. Oxirigacha. Mana. Bir xil qilib oxirigacha tikib ketasiz. Men hozir tikib ko'rsataman. Azizlar, mana men hozir patbordini ulab oldim. E'tibor bering. Choki chokiga tushishi shart. Mana ravna bir-biriga tushib turibdi. Ahamiyat berdingizmi? Va ustidan 01 strochka urganman. İçidan qorada tikdim, shtopsida ko'rinishi uchun. Mana. Chok chokiga 100% tushishi kerak. O'shanda mana ahamiyat bergan bo'lsangiz va mana bu ustki qismi. Mana buni hozir asosiy qismi tarafidan chiroyli qilib joylashtirasiz. Mana shu chokini berganingizda 01 strochkani bu qayrilish haqini o'zi qayerga qayrilish kerakligini bildirib beradi. E'tibor bering, patbordga emas, asosiy qismiga chok berdim. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, mana shu yerga chon. Mana shu nasechkaga chon, ichkari qismda nasechkasi qolib ketdi. Strochkani berdim. Bu bizga yoqamizni tugallanish joyi edi, ya'ni qayrilish joyi. Mana shu qayrilish joyiga chon strochka berib o'tdim. Demek, dazmolni do konsa davom ettirib qo'yamiz. Azizlar, dazmolimiz ham tugab qoldi. Endigi qiladigan ishimiz eng asosiysi orqa o'rta qismini, ya'ni bo'yin qismini joylashtirishimiz kerak. Azizlar, menda mana hammasi tayyor, tikilgan, dazmollangan holatida turibdi. Boya ko'rsatib o'tganman sizga, mana bu bo'yin qismi, mana bu qismi, mana bu esa orqa bo'yin qismini qo'ndirish joyimiz. Siz agar to'g'ri tiksangiz hammasini va to'g'ri bichgan bo'lsangiz, mana shu joylari mana burchak burchagigacha bir xil kelib turadi. Keling, bo'lmasa orqa o'rta qismimizni o'lchab ko'raylik. Qani biz to'g'ri bichdikmi yo'qmi? Esingizda bo'lsa, nasechka bergan edik orqa o'rta qismiga. Mana nasechkani orqa o'rta chokkaga qo'ydim, yoqa chokkaga va olib keldim. Mana. Mana shunday kelsa, sizda to'g'ri bichilgan bo'ladi. Endi mana buni olib qo'yamiz va e'tibor bering shu joyiga yaxshilab. Burchak holatida mana. E'tibor bering, yoki bunday yoki bunday tarzda bermadim. Imminna burchak holatida berdim mana. 0.7 sm mana to'sib qo'yib qo'ydim. Bilishingiz uchun 0.7 sm qirqamiz. Bu joyida ham xuddi shunaqa bir xil qirqishi kerak. Mana 0.7 sm qirqib olamiz. Noto'g'ri qirqilib ketmasin, ravna qilib. Mana shu tarzda. Va bu tarafini ham xuddi shu tarzda qirqib olamiz. Mana men ikkala tarafini ham qirqib oldim ravna qilib.
Endigi qiladigan ishimiz orqa o'rtasiga mana shunday sechkani orqa o'rtasini o'ngina o'ngiga mana o'ngina o'ngiga qo'yib mana qaraymiz. Endi esa e'tibor bering. Orqa tarafdan emas, old tarafdan boshlab tikiladi. Azizlar, ahamiyat bering. Mana bu oldi yelka qismi, mana bu tagidagi orqa yelka qismi. Yelka uchlarini bir-biriga moslashtirib, ya'ni birlashtirib 1 santimetr chok haqidan, kim necha santimetr bergan bo'lsa, shuncha chok haqidan berib tikasiz. Zakrib beramiz. Mana shu joyga kelganingizda biz mana nasechka bergan edik, to'g'rimi? Mana bizani yelka uchimiz, mana bu yelka uchimiz. Sizda aytib o'tishni unutibman, biz podbordni strochka berib qo'yishimiz kerak edi. Mana strochka berib qo'yishim kerak edi, o'shanda bizda bu xalal bermas edi. Mana shu nasechkani mana nasechkani ochib ochgan holatingizda hozir tikib bo'lib yaqinroqdan yana ko'rsataman qanaqa usulda qo'yganimni. Klapkani ko'taras. Bu uchun ham joylashtirib olamiz. Uning uchun bu lapkani olib qo'yib, mana shu burchagini ikkiga ochib, mana shu burchaga joylashtiramiz. Mana. Mana burchak, to'g'rimi? Mana shu tarzda joylashtiramiz. Ahamiyat bering. Hozir men sizga yaqinroqdan yana olib ko'rsataman. Azizlar, ahamiyat bering. Mana biz ham nasechka bergan joyimiz. Ikkita nasechka turibdi deb adashib ketmang. Mana bunisi bizda nasechka. Mana hozir orqasidan ko'rsataman. Material ip o'zidan bo'lgani uchun mana unchalik ko'rinmagan bo'lishi mumkin. Ammo lekin mana orqa qismida mana shunaqa tarzda tikilgan mana. Mana bu orqa taraf, mana bu esa oldi tarafi. Mana bu yoqamiz bizani. Mana bu o'ngidan ko'rsataman hozir, yana ham yaxshiroq tushunasiz. Mana bu orqa qismimiz, bu oldi qismi. Va mana bunisini ham ko'rsatishim mumkin. Mana xuddi shu tarzda tikilishi kerak. Hozir bu dazmol qilinmagan, dazmol qilingandan keyin yana ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Mana shunaqa. Mana bunisi da ipi qolmagan edi, qora ip bilan tikib ko'rsatganman. Buni shunda ayvirloq qo'yiladi va dazmol qilinadi.